parçalangan Budda haykallari. Afg'onistondagi bu tarixiy obidalarni Taliban maydalagan. Toliblar nazarida Budda haykallari butparastlik belgisidir. Afg'oniston Buyuk Ipak yo'lida joylashgan. Shu bois bu yurtda ko'plab Budda haykallari ham saqlangan. Bugun esa afg'on va xalqaro mutaxassislar haykalchalarni tiklashmoqchi. 7000 bo'lakka bo'lingan haykallar qayta butlanadi. Budda haykallari Afg'oniston qadimiy madaniyatining ramzlari edi. Bugun esa Talibonning radikal qarashlari oqibatidir. Men vaqtim xabar eshitdimki, masalan, Shistonda shuni bisyor ta'sir qildim. Bu qadar chechirimki, ya'ni men xodim az bayn rafdim. Itana mol mardum ma nis mol bashar es mol tamom dunyos. Afg'onistonda saqlanib qolgan tarixiy meros taqdirdan ham bugun qo'rquvlar katta. Taliban qudratga qaytsa nima bo'ladi degan savol hamon ochiq. Tamom Afg'oniston nigaron asi. Davoriy sohla, davoriy oyinda, davoriy omadan Taliban.